Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Ixlos Guide YouTube kanalimiz qadrli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomiz gibrid fasolli taxta darvozalar haqida bo'ladi. Xo'p, manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, o'zimizni Samandara qishlog'imizdan bo'lyapti. Shularning narx-navolari haqida sizlarga ozgina ma'lumot berib qo'yamiz. Bu yerda Jo'rabek ustagamizning xonadoniga kelganmiz. 20 yildan beri shu taxta darvozalar, taxtadan bo'lgan eshik va romlar bilan shug'ullanadigan ustaxonalarga kelganmiz. Bu akamizni o'g'illar ishlarini davom ettiryapti. Shular haqida sizlarga ma'lumot berib qo'yamiz. Ma'lumot berishdan oldin eslatib o'tamiz. Kanalimizga yangi bo'lgan aka-ukalarimiz kanalimizga obuna bo'lib, bittadan like bosib qo'yasizlar. Qanaqangi fikrlaring bo'lsa, kommentariyada qoldirishlaring mumkin. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Endi tayyor bo'lsalaring, hurmatli obunachilar, shu darvozalarimizni ma'lumotlarni berishni boshladik. Bittadan like bosib qo'yasizlar. Mana hurmatli obunachilar, endi bu darvozalarimiz haqida shu ustagamizni o'zidan ma'lumot berib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, sizning sizchimi ishlar bilan? Sog'liklar yaxshimi? Rahmat, Allohga shukr. Bu masjiddan boshlaymiz birinchi bo'lib. Masjiddan. Bu darvozamizda o'sha qayerga ketyapti, materiallar hammasi haqida batafsil ma'lumot berib qo'yarasizmi, Xudo xolasa? Xo'p, bu darvozamizda So'x tumaniga olib borib o'rnatib beryapmiz. Bu darvozamiz razmeri 3.45 ga, bo'yi 3.80 bo'lgan, eni 3.45 bo'lgan. Xo'p, darvozamizni Umarbek aka xonadonlariga olib borib o'rnatyapmiz. Materiallarga keladigan bo'lsak, chetlari 8x4 profildan bo'lgan. 1.5 stenada. Xo'p, darvozamizni mana bu ko'rinib turgan joylari, yog'ochli joylari 5lik neobraznoydan, sasnadan bo'lgan. Xo'p, darvozamizga обязательно glazok, ekin zamoklarigacha olib borib o'rnatib beryapmiz. Xudo xolasa. Bularda stenkasi, chekkasidagi ramkasi 8x4. Endi men o'zim darvoza ustida bo'lganligim uchun o'zi bu sohani men yaxshi tushunaman. O'shaning uchun manosi 8x4, bular 6x4, a? Bular 6x4. Qalinligi nechilik bular? Qalinligi 1.7 stenka. Xo'p, bular ikkovi ham, a? Ha, ikkalasi ham bir xil bo'lgan. Chetlari 8x8 profildan. Ha, chekkalari xohlasa shvillar ham qilib beramiz. Ha, xohlasa shvillar qo'yib beramiz. Endi dagavor bo'yicha qilib beraveramiz. Kelishilgan nima bo'yicha? Okay, hammasi taxtalar sasnadan bo'lgan, a, bular? Aha, hammasi ichi to'la sasna bo'lgan, 5lik neobraznoydan. Kraskalarichi bular. Kraskalarini Hammer kraskadan sepib berganmiz, yaxshi kraskalardan. Aha. Laklarigacha sepib tayyorlab berganmiz. Ikkovini ham narxi bir xil bularni. Xudo xolasi ikkalasini ham narxi bir xil. Kvadrat necha puldan bo'lyapti bularni? Kvadrat metri o'sha ustanovkalari, dostavkalari ham yo'q ichida bo'lsa, 1.400.000 so'mdan olib borib o'rnatib beryapmiz. Xo'p, bular bu narx ichida O'zbekiston bo'yicha dostavkasi bormi? Qanaqa endi bu? Xudo xolasa, vodiy bo'ylab dostavkamiz bepul, voha tomonlarga bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan narxlarda qilib beraveramiz. Ozgina narxiga qo'shilib qoladi. Mana hurmatli obunachilar, yaqinroqdan bitta ko'rsatdim. Buni masalan, bu ramkadagi ranglarni xohlasalaring boshqa ranglarga ham o'zgartirib berishaveradi. Xohlasalaring shu mokret islami boshqacha bir ish qilib, o'zlaringa qanaqa rang ma'qul kelsa, ranglarni tanlayverasizlar, pulida farq qilmaydi. Bular ustiga laklar ham sepilgan hammasiga. Xudo xolasa bunisiga ikkalasiga ham turetski lak sepib berganmiz, filli bo'yoq lakidan sepib berganmiz. O'zbekiston sharoitiga to'g'ri keladigan, xudo xolasa sarg'aymaydi yoki ko'chib ketmaydi. Sizlarda taxta darvozalar ham qilinadi, bu endi asosiy ramasi temirdan ekan. Va bu yerda ko'ryapti o'zlarini. Uylaringa obshi taxtadan ham qilingan ekan. Agar sakas bo'lsa, taxta ham qilib berilaveradi. Endi taxta qilib berishimiz ham mumkin. Endi kelishilgan kelishamiz, agar darvoza yog'ochli bo'lsa, chetlari ham deyishadigan bo'lsa, xohlasa bu joylarni brusdan qilib beramiz. Qalinligi 7.5 bo'ladi, yuza ko'rinishi 13 cm'dan bo'ladi. Uni ham bitta ko'rsatib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Mana orqa holat o'zlarining uyiga obshi taxta qilib o'rnatishgan ekan. Buni ham sizlarga ozgina ko'rsatib qo'yamiz. Bularni narxlari bunisi qayerga ketyapti endi? Bu ham zakaz. Bunisi ham zakaz bo'yicha bo'lgan. Samarqand viloyati Paxtachi tumaniga Olmos aka xonadoniga tayyor bo'lyapti bu. Tayyor bo'ldi. Endi xudo xolasi ustanovka jarayoniga o'tamiz. Tepalariga chiroyli qilib Bismillahirrohmanirrohim deb yozuvlardan yozib qo'yishib, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xolasa chidamliligi chidamli, xudo xolasa chiroyli bo'ladi bu akalar. Endi o'zimizning qishlog'imizdan bitta joyda ishlarimiz hamma bizniki temir, faqat temir darvoza bilan shug'ullanamiz. Endi bular o'zi asosan taxtadan bo'lgan darvozalar, eshik romlar bilan shug'ullanishadi. Endi o'sha obunachilarga, klientlariga yangilik bo'lish uchun chiroyli narsa o'ylashibdi. Baquvvatligi ancha ortar ekan. Xudo xolasa narx-navolari kelishilgan holda bo'ladi. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, pastki qismiga qo'yib qo'yamiz. Bu tepasi, bu darvozaning tepasimi endi qaramog'asi. Darvozamizni, bu darvozamizni, birinchida turgan darvozamizni promogas hisoblanadi bu.
Tepada endi yana alohida. Alohida ochilmaydigan joyi bor. Mana o'pshib bitta ko'rsatib qo'yamiz. Juda chiroyli holatda chiqqan, e'tibor berib qo'yasizlar ranglari ham. Endi shu o'zlarining xonadoniga qurgan taxta darvoza haqida ham sizlarga ozgina bir ko'rsatib ma'lumotini berib qo'yay. Mana hurmatli yurtdoshlar, o'zlarining xonadoniga qo'yilgan o'pshi hammasi taxtadan bo'lgan ekan. Mana shu ustaga bitta shu ma'lumot berib qo'yasin. Xo'p, bu darvozamiz buni o'rnatilganiga bu yerda. Xo'p, xudo xolosa 5 yildan o'tdi bu darvozamiz o'rnatganimizga. Shu aytilgandek chetlari brusdan bo'lgan, mana bu qismlari 7.5 qalinligi, yuza ko'rinishi 13 cm. Bu joylari 5likning obraznoydan bo'lgan, sushulka bo'lgan hammasi. Chekkalari korobka. Chekkalari korobkalari polni shvillerdan bo'lgan, kruglar aylanasi 12 ga 5lik rossiyskisidan. Zamoklarda ham boshqachasi qo'yilgan ekanda. Karuna zamok qo'yib berganmiz. Mana yopilishlari. Orqasini ham bitta ko'rsatib qo'yamiz mana. Orqa holatini yopilishiga e'tibor berib qo'yasizlar. O'ta yumshoq ekan. Mana orqa ko'rinishi. Mana shandirlariga e'tibor berib qo'yasiz. Juda mustahkam qilingan xudo xolasa. Narxini aytib qo'yaylik. Endi buni narxini o'zimizga to'g'risi 10 million atrofida bitgan bu. Kvadrati zakaz bo'lib qolsa, ishqvozi ko'p bu taxtani hozir necha pul yasin? Endi oxirgi narxini ishqvozi bo'ladigan bo'lsa, oxirgi narxi 1 million 600 ming so'mdan olib o'rnatib beraveramiz. Vodiy bo'yicha? Vodiy bo'yicha. Hamma yo'q ichida bular. Baho tomonlardan telefon qilib qolsa, kelishlar. Xudo xolasa kelishib beramiz, kelishtirib beramiz. Xudo xolasa taxta darvozaning ishqibozlari bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar. Ustakalarimiz, dadalari ham katta usta bo'lgan, 20 yildan oshiq bo'lgan bu sohada ishlashib turganiga chiroyli mustahkam qilib yasab berishaveradi. Hozir ham o'zi taxta darvozaga 2 ta 3 ta zakazlari bor ekan. Undan tashqari bunday darvozalar ma'qul kelgan bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Chiroyli qilib, aytilgan vaqtda tayyorlab berishadi. Aytgan necha kunda tayyor bo'ladi bular? Xudo xolasa bu darvozamiz bir oy ichida zakaz berilgan kundan boshlab bir oy ichida tayyorlab beramiz. Zaklati qancha bo'ladi? Qanaqa? Zaklati endi kelishiladi unisini ham xudo xolasa. Telefon qilsa, aloqaga chiqsa kelishtirib beraveramiz unisini ham. Aytaveramiz. Bo'ldi ustaka. Kimga qiziq bo'lsa, narxlari ma'qul kelgan bo'lsa, to'liq ma'lumot ustakamiz o'zidan olishlari mumkin. Shu ekranni pastki qismida va kommentariya qismiga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin bittadan. Like bosishlaringdan chiqmasin, salomat bo'lasiz.